Bir odam aytadiki, "Islom, din, Alloh seni qalbingda bo'lsa bo'ldi" deydi. "Mashiyating toza bo'lsa bo'ldi, bu yog'i kerak emas" deydi. Mana shu gapni aytganim kofir bo'ladi. Aqida nima? Menga Alloh taolo namoz o'qishlikni buyurgan. Men namoz o'qishim kerak. Zakotni buyurgan, zakot berishim kerak. Ro'molni buyurgan, ro'mol o'rashim kerak. Mana shuni qilishim kerak degan narsani aqida deydi. Yo'q, mashiyating toza bo'lsa bo'ldi, bu yog'i shart emas degan odam uni tan olmagan bo'ladi. Yo'q, bu narsa muhim emas menga. Xudo aytgan bo'lsa ham, meni mashiyating toza bo'lsa bo'ldi degan bo'ladi. Xudo namoz o'qi degan bo'lsa, yo'q, meni mashiyating toza desangiz, nima deydi? Xudo bunga buyurmadi. Bu joyda toza qilish juda qiyin narsa. Sahobalar so'rashar ekan, "Yo Rasululloh, bizi mana shu joyimizga bir narsalar keladi. Men shu gapni aytganimdan, tilimga aytganimdan ko'ra olovga yonib ketganim yaxshiroq" deydi. "Qo'rqaman, lekin shu gap keladi menga xayolimga", shu joydan shikoyat qilishadi. Rasululloh aytgan ekanlar, "Haqiqatan shunday bo'ladimi? Haqiqatan mana shu joyinga kelgan narsani aytish aytgandan ko'ra o'zingni olovga otganing yaxshiroq deb o'ylaysan, ha shunday deb o'ylayman. Mana shu iymonning mustahkamligi" dedilar. Bu joy juda qiyin buni to'g'rilab olish. Biz musulmonligimizni amaliyotda ko'rsatishimiz kerak. Mana etim toza degan gap ertak bu. Bu dinni dushmanlari o'ylab topgan gap bu.